Assalomu alaykum barchaga. Bugun biz sizlar bilan ajoyib bir yangilikni bo'lishmoqchimiz. Bizning bir muvaffaqiyatli o'quvchimiz ajoyib natijaga erishgan, shu haqida gaplashsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Ma'rifjon Muhammadziyo, 3-D'ning 8-sinf o'quvchisiman. Muhammadziyo, xursandmiz. Ajoyib. Demak, prezident maktabiga o'qishga kira oldingiz. Keling, o'sha prezident maktabiga bo'lgan imtihonlar haqida gaplashsak, chunki barcha uchun juda ham qiziq mavzu. Nechta deylik talaba topshirdi va imtihonlar qandoq bo'ldi? Prezident maktabiga Andijon viloyati bo'yicha umumiy 2000 taga yaqin o'quvchi topshirdi. Imtihonlar 2 bosqichdan iborat bo'ldi va bunda 2-chi bosqichga 2000 ta boladan 480 tasi qabul qilindi va 2-chi bosqichda 24 ta bola saralanib Prezident maktabiga o'qish imkoniyatini qo'lga kiritdi. Ajoyib, tabriklaymiz bu natija bilan. Keling endi Muhammad Ziyoni shu darajaga erishish uchun mehnat singan ustozlar bor, to'g'rimi? Shular haqida gaplashsak va o'zingiz qilgan mehnatingiz haqida. Chunki bu ibrat bo'ladi, ya'ni shu o'lkada yashab yurgan insonlar uchun siz bilan tengdosh bo'lganlar, ammo shu muvaffaqiyatga erisha olmaganlar bor. Ular siz haqingizda qiziqishadi. Shu bosqich haqida ozgina aytib bersangiz. Xo'p, keling bo'lmasam, birinchi ustozlarim haqida gapirib bersam, birinchi sinfligimda o'qitgan Gulfuzaxon Husanovaga juda katta rahmat aytaman. Yozishni, chizishni barchasini menga o'rgatgan va bundan keyin 3-D'ning o'qituvchilari Dildor ingliz tili fanidan Dildor ustozga, matematika fanidan Yunus Vohirsona ustozga rahmat aytaman va Smart ingliz o'quv markazining foydasi ham ingliz tilini o'rganishimda juda katta foyda berdi. Bunda Muhammad Siziq teacherga rahmat aytaman. Keling, unda birinchi o'qituvchilarim haqida aytib bersam, bunda mening yozishni, o'qishni o'rgatgan birinchi o'qituvchim Gulfuzaxon Husanovaga va 3-D'ning o'qituvchilari Dildor ustoz, Yunus Vohirsona ustozga rahmat aytaman va meni ingliz tili fanini o'qishimda yordam bergan Smart English o'quv markaziga va uning o'qituvchilari Mohlara opaga, Muhammad Siziq teacherga samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Rahmat kattakon Muhammadziyo. Demak, ingliz tilini Smart Englishda, ya'ni bizning o'quv markazimizda ta'lim olgan ekansiz va sizga ta'lim berganlardan Mohlara teacher hamda Muhammad Siziq teacherga rahmatimizni izhor qilamiz shu yerda. Rahmat sizlarga kattakon. Keling, shu ingliz tili haqida ozgina to'xtalsak. Necha oy yoki necha yil o'qigansiz bizda? Xo'sh, men 6-sinfni tugatayotib, Smart English o'quv markazi haqida xabar topdim va bu yerga kelib, har xil reading passage'lar, bilasiz, ingliz tili 4 bosqichdan iborat. Speaking, writing, listening va speaking. Men hayolimga sig'dira olmaydigan har xil mavzularda gaplashdik, o'rgandik. Men ingliz tilini o'rganmasimdan, Smart Englishga kelmasimdan oldingi holim bilan hozirgi holatimda osmon bilan yerchalik farq bor deb o'ylayman va bunga ingliz tilini o'rganishim sabab bo'ldi. Ha, Muhammadjon, shunday. Bilasiz, olma yeb ko'rmagan odamga olma haqida gapirsangiz, eshitib tasavvur qila olmaydi. Haqiqatda nima deganingizni tushunaman. Ingliz tili olamiga kirishlik, uni o'qishlik, o'rganishlik odamning umuman dunyoqarashini o'stirib yuboradi. Xo'p, keling, endi ingliz tilidan tashqari sizda matematikadan erishgan zo'r muvaffaqiyatlaringiz bor deb eshitdik. Shular haqida o'zingiz aytib bersangiz, iltimos. Men 2021 yil mart oyida o'tkazilgan Qo'qon olimpiadasida qatnashdim va bunda tuman va viloyat bosqichlarida birinchi o'rinda egalladim va respublika bosqichida Qo'qon davlat universitetida o'qishga grant yutib oldim. Demak, aytmoqchisizki, olimpiadada qatnashgansiz va bu Qo'qon davlat universiteti tomonidan tashkillashtirilgan. Shunda siz respublika bosqichigacha chiqa olgansiz, u yoqda yutganingizdan keyin universitetga o'qishga kirdim deyapsiz, shundaymi? Demak, 7-sinfni tugatayotib talabalikni naqd qilib qo'ydingiz, to'g'rimi? Ha, shunday. Ajoyib. Bu kontraktmi endi yoki budjetmi? Yo'q, budjet. 100% budjet. Hozir 11-sinfni tugatsangiz, universitetga bemalol kira olasiz. Ha. Tabriklaymiz. Ajoyib. Chunki, hurmatli muxlislar, qarang, 11 yil maktabda o'qib, maktabdan keyin yana 1-2 yil o'qib, o'qishga kira olmagan deylik, abituriyentlar talay yana topiladi, o'zimizda xabarimiz bor. Lekin 7-sinfni tugatayotgan bola universitetga, budjetga kira olgan. Bu ancha-muncha natija emas, albatta bu qattiq mehnatni meyvasi bo'lsa kerak. Xo'p,
Qaysi sohada o'qishga kirdingiz, bilsang ma'lummi? Yo'nalish nuqtai nazaridan qaraganda, to'g'ri, u yerda bir nechta yo'nalishlar bor. Men 11 sinfni tamomlagandan so'ng xohlagan sohamda o'qishim mumkin va shu bilan birga men boshqa universitetlarda o'qimoqchiman. Misol uchun Cambridge va boshqa universitetlarda o'qish niyatim bor. Demak, qarang, Qo'qon davlat universitetiga bemalol istalgan yo'nalishda kira olasiz. Undan tashqari siz u yerda ham deylik qoniqmasdan chet elni mashhur universitetlarga, Cambridge mi, Oxford mi, Harvardlarga o'qishga ham yana harakat qilmoqchisiz. Ha, shunday. Xo'sh, Muhammadjon, shu yerda keling, o'zingiz tengi yoshlarga tavsiyalaringiz bilan bo'lishsangiz, iltimos. Men hozir biror bir tavsiya berishdan oldin shuni aytmoqchimanki, men ham xuddi boshqa insonlar kabi qishloq sharoitida yashaganman. Mol qo'y deganlaridek ularga ham qaraganman. Lekin o'z oldimga maqsad qo'yib, boshqa narsalarga chalg'imasdan yaxshi o'qib, shu natijalarga erishdim. Sizlarga maslahatlarim, oldingizga bir maqsad qo'ying va shu maqsad bilan yashang. Hech qanday bahonalar qilmang. Sizda ham 24 soat, menda ham 24 soat bor. Siz qilgan ishlarni men ham qilganman va oldingi bobo kalonlarimiz, ulamolar ham ularda ham shu 24 soat bo'lgan, lekin natija har xil bo'ladi. Misol uchun biror bir ish qilyapsizmi? Shu ishingiz maqsadingiz yo'lida biror bir foyda beradimi? Agar bermasa, bu ishni qilmang. Game clublarni, telefonlardagi o'yinlarni olib qarasak, bu biror bir maqsadga olib bormaydi, faqat zarar. Shuning uchun bu ishlarni qilmaslik to'g'ri bo'ladi. Xo'p, Muhammadjon, ajoyib tavsiyalar. Demak, qarang, 24 soat sizda ham bo'lgan, menda ham bo'lgan, avvalgi ulamolarda ham bo'lgan. Shu bilan birga maqsadni aniq qo'yish, unga qarab intilish, ammo qilayotgan ishimiz maqsadga bog'liq bo'lmasa, uni to'xtatishimiz kerak ekan. Zo'r tavsiya. Muhammadjon, ajoyib suhbat uchun sizga tashakkur izhor qilamiz. Kelganingiz uchun rahmat va tomoshabinlarga ham shundoq muvaffaqiyatlarga erishishini tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.